kechirasizlar, 2 marta uzilish bo'ldi. Birinchi uzilishda sochim qiyshuv bo'lib qoldi. Chunki bitta yozgan narsangiz doimiy qoladi. Ikkinchisida farzandim, o'g'lim kelib qoldi maktabdan, o'shaning uchun uzilish bo'ldi. Xo'p, davom etamiz. Mana qarang, sizga juda ham oson tushuntiraman. Bugungi kunda internet tarmog'i hamma yoqqa ulanib ketgan. Hatto Marsda, koinotda Sputnikka ulanib, biz o'sha tepadagi nima BBC ga masalan koinotdan ma'lumot olinadi-ku, televideniya olib beradi Sputnikdan. Qaranglar, u masofa jihatdan qanaqa uzoq, nechidir, endi men uni hisobini bilmayman, milliard kilometrmi qancha bo'lishi mumkin. Uni endi yorug'lik tezligida hisoblashadi. O'shanda masalan endi tasavvur qiling. Ishonmaydigan odamlar masalan, bu psixolog chiqib olib yolg'on aytayapti, qani isboti u yoq bu yoq deyishingiz mumkin-da, oldingi hayot yo'q, reinkarnatsiyaga ishonmayman, qanaqa u tepada ruhga ulanish, u yoq bu yoq degan fikrlar kelishi mumkin xayolingizga. O'shanga men sizga bir anaqa sifatida aytib o'taman, misol sifatida. Fakt deb qabul qilsangiz ham bo'laveradi uni. Masalan, bugungi kunda internet tarmog'i shu qadar cheksizlikka o'tib ketdiki, siz bemalol, hatto bizni telefonlarimiz suvni tagida ham oladi, bemalol. Suvni tagida ham siz kamerada ko'rishingiz mumkin. O'zbekistondagi qarindoshi, Amerikadagi dengiz tagida ham bemalol ko'rishib gaplashishi mumkin. Hatto dengiz tagida shaharlar qurildi, mehmonxonalar qurildi. Bemalol akulalarni, kitlarni, delfinlarni ko'rib tomosha qilib qo'rqmasangiz, bemalol yashayverasiz. O'shaning uchun mana shunday internet tarmog'i shunaqa bo'lib ketdiki, siz bemalol ulana olasiz. Nima uchun Amerikada yashayotgan o'g'lini hayotini yoki kasal bo'lib qoladimi, yoki qanaqadir bir salbiy voqeaga tushib qoladimi, falokat deymiz, avariya, endi shunaqa holatlar bo'lib qolishi mumkin, yo kasallik bo'lib qolishi mumkin, yo mayli xursandchilik, pozitivlarni olib, pozitiv holatlarni olaylik, yoki farzand ko'rishi. Masalan aytadi, telefon qiladi, o'g'lim bu kecha tushimga kiribsan, oppoq ko'yninglarda yuribsan, semirib ketgansan, xursandsan, yangi mashinada yurganmishsan, ot minib yurganmishsan, uchib yurganmishsan, shunaqa tushlar ko'rdim deydi-da, ona yoki ota tush ko'radi, yoki ota tush ko'rsa ham, o'g'li chet elda bo'lsa ham xotiniga, ayoliga aytib turadi, kampir, oyisi, men anaqa tush ko'rdim, o'g'lingni, qizingni ko'rdim, shunaqa ekan, yoki ayol aytadi, adasi, men tush ko'rdim, farzandimizni shunaqa deb. Bu qayerdan biladi? Shuni bir o'ylab ko'ring-da, qayerdan biladi? Chunki bularni energetik liniyasi ulangan bir-biriga. Ota va farzand, ona va farzand, hatto er-xotin. Bu ayol kodi, erkak kodi, ota va ona kodi. Ota kodi, ona kodi. Ota va o'g'il kodi, ota va qiz kodi. Ona va o'g'il kodi, ona va qiz kodi. Aka-uka kodi, qiz kodi, o'g'il kodi, opa-singil kodi, aka-uka kodi. Qarindoshlik kodlari. Bu hammasi kodlar. Endi buni ezoterikaga yoki psixologiya sohasiga chuqur kirgan odam kodlarni yaxshi tushunadi. Men videolarni qisqa bu kodlar haqida anglatib, sizga tushuntirib borishga harakat qilaman. O'shaning uchun siz ulangan bo'lasiz. O'shaning uchun agar sizda otaga nisbatan nafrat bolaligingizda qolib ketgan bo'lsa, ong shunaqaki, har bir jarayonni, voqeani shipqib gubkadek oladi. Bolalikdan ong bo'lgan voqealar ong ostingizni tag-tagida, masalan, xaltani, un xaltani misol qilasizmi, bug'doy xaltani misol qilasizmi, tagiga ham tushib qolgan urboqcha yo doncha turaveradi, uni ustidan narsa qo'yib boraverasiz. Lekin u o'sha yerda bor. Maydagina narsa bo'lsa ham bor. Agar u bug'doy nam bo'lib, ko'karib, buzilib boshlagan bo'lsa, u tepadagi anaqalarni ham buzib boshlaydi, tepadagi donlarni ham, yoki unni tagiga un xaltani qo'ysangizda, tagiga qanaqadir suv tekkan bo'lsa, ketgan bo'lsa, bora unni tepasiga ko'karib qotib boshlaydi. Xuddi shundoq, ong ham shunaqa. Ongni bolalikdagi qolgan ildizlari, ong ostida qolgan ildizlar bora yil o'tgan sayin ham u ana shu tepadagi hayotga ta'sirini o'tkazib boraveradi.
ong osti bloklari degani shu. Endi ong negativ voqeani ham o'zida ushlab qoladi, salbiy voqeani ham o'zida ushlab qoladi. Endi pozitiv voqealarni eslab kulsangiz, negativlari doim sizni jahlingizni chiqarib, kayfiyatingizni tushirib boraveradi. O'shaning uchun ona bo'lganimizda ham, turmushga chiqib ketganimizda ham baribir o'sha ota uyindan agar otadan mehr olmayotgan bo'lsak, otaga nisbatan nafratimiz, ichimizda mehrsizlik, sevgisizlik bo'lib o'radi. Endi aytadiki, bo'ldi, sen u narsani chiqarib yubor. Mana ong ostini tagidan chiqarib tashla, uni endi almashtir. Bitta obrazni ikkinchisiga almashtir. Yo'q, almashtira olmayman deydi. Yo'q, men kechira olmayman otamni. Yo'q, hech kimni kechira olmayman. Onamni ham, aka-ukamni ham, qaynsinim, qaynopam hammasini kechira olmayman dedim. Xo'p, kechira olmasangiz kimga zarar? Ular bu narsani o'ylamay bemalol mazza qilib yashayotgan bo'lishi mumkin. Sizga zarar, siz o'ylayapsiz. Siz o'ylagan sari sizni energiyangiz pastga tushib boraveradi. Pastga energiyangiz pastga tushdimi? Birinchidan xafa bo'ldingizmi? Energiyangiz tushadi. Energiya tushdimi? Vibratsiya tushadi. Vibratsiya tushdimi, umuman sizda kuch qolmaydi, energiya qolmaydi. Hech narsa qilgingiz kelmaydi. Hayot ko'zingizga tor, qorong'i, hammadan qo'lingiz ishga bormaydi, bolangizga ham qaragingiz kelmaydi, erga ham qaragingiz kelmaydi, oilangiz ham qarovsiz, shunaqa holatga kelasiz. O'shaning uchun bu narsani chiqarib tashlash kerak bo'ldi. Demak, agar u narsa kuchayaversa, o'sha narsa otaga bo'lgan mehrsizlik, o'sha ota liniyasida siz boyaga tushuntirganimdek, ota liniyasidan sizga ham o'shanday sevgisiz energiya kelaveradi. Ya'ni butun olam, koinot, yer, osmon va boshqa planetalar hammasi bir-biridan mana bunaqa cheksizlik belgisi bor-ku, znak beskонечный deymiz. 8 raqami. Mana shunaqa energiyalar almashib turadi. Bu o'sha tarmoqlardagi ota va ona liniyasidagi energiyalar ham bir-biri bilan almashib kelaveradi. Agar siz otaga nisbatan nafrat, sevgisiz munosabat sizdan ketyapti, o'sha znak beskонечный bilan, cheksizlik belgisi bilan xuddi otaga borib, otadan ham xuddi o'shanaqa liniyada sizga sevgisizlik qaytib keladi. Bora umuman sevgisizlik bo'lmaydi. O'sha kanalingiz, o'sha energiyangiz bo'ldi, ishlamayapti degani kanal. O'sha kanal yopildi degani. Daraxtni biz faqatgina mevalarini ustki qismini ko'ramiz. Barglari yashil bo'lib turibdi, mevalar solgan, bahorda gullaydi, mo'g'ja qiladi, dovutcha qiladi. Lekin uni hamma ildizi buncha meva berishi, gullashi, bargini ham yashil bo'lib turishi uni ildizidagi parvarishga bog'liq. Agar uni ildiziga yaxshi parvarish berib, mehr bilan, sevgi bilan doimiy suv quyib turib, mehr bersangiz, sevgi bersangiz, u shunaqa gurkirab ketaveradi. Agar unga qaramasangiz, sevgi bermasangiz, u ildiz chirib, qurt tushadi, qumursqa tushadi, suv bermaysiz, chirib, ildizidan mo'rtlashib borib, o'sha ildiz orqali bargga chiqib, barglar sarg'ayib, olmalarga chirib, olmalar, qurtlar tushib, bo'ldi, u hech qanaqa meva bermaydi va bir kun u qulab tushadi. O'sha ildizi tagiga tushgan qurt qumursqalar sizni ongingizga tushgan nafrat o'sha qurt qumursqa misolida. Borliqdagi har bir narsa bizga anglatilishi uchun berilgan narsa. Har bir narsadan hamma narsani anglash mumkin. O'shaning uchun siz bu narsadan qutulishingiz kerak. O'sha narsani sevgiga almashtirishingiz kerak. Masalan, endigina quriy boshlagan gulga yoki endigina quriy boshlagan daraxtga tezgina parvarish berib, tezgina unga qarasangiz, u yana tiklanib anaqa bo'lib ketaveradi. Bizni ham ongimiz shunaqa. Onga sevgi berish kerak, onga mehr berish kerak. Ong orqali o'sha ongning ichidagi fikrchalarga, munosabatchalarga, o'sha nafratchalarga sevgi berib ularni almashtirish kerak. Agar sevgi bersangiz otaga, o'sha cheksizlik liniyasidan otangizga sevgi ketadi. Otaga sevgi ketib, otadan yana sizga sevgi qaytadi va kanallar ochiladi. Tepa kanallar ochiladi, demak,
ota kanalingiz ochiq. Endi onangizni ham kanalini ochasiz. Aka singil kanallarini ham ochasiz. O'sha otaga bo'lgan nafratni siz eringizdan ham ko'raverasiz. Eringiz sizni aksingiz, sizni ichingizdagi narsani ko'rsataveradi. Eringiz sizga qaramay qo'yadi, sevgi bermay qo'yadi, munosabatlaringiz sovuqlashadi. Bu bora sizni sevmagandan keyin sizga pul ham bergisi kelmaydi. Nima uchun mana erim pul bermay qo'yyapti, umuman menga pul bermayapti, menga qaramayapti ham, hatto bitta joyda yotamiz, menga qaramaydi ham. Nima sababi, nima qilsam ekan deb psixologga murojaat qilishadi ayollar. Bu hammasi siz ongingizda ildizga tushib bir o'ylab ko'ring, kimga nisbatan sizni ongingizda nafrat bor. O'sha ildizni o'zingiz toping, chunki u hayotda yashab o'tayotgan o'zingiz. Ildizini ham, o'sha holatlaringizni ham, vaziyatlaringizni ham, munosabatlaringizni ham, kim bilan qanaqa munosabatda siz o'zingiz bilasiz. O'shaning uchun o'sha ildizga tushingda, o'shani o'ylab ko'ring, kim bilan munosabatim yomon. Siz avvalo ichingizda, ongingizda o'ylagan munosabatlaringiz siz bilmagan holatda o'sha energiya liniyalaringiz orqali otangizga ham boradi. Sekin umuman oylab telefon qilmagan, hol-ahvol so'ramagan ota siz kutmaganingizda telefon qilishi mumkin. Qizim, yaxshimisan, tuzukmisan? Chunki u otaga yo'q tushi orqali anglatiladi, yo'q qanaqadir ko'ngliga solinadi. Intuitsiya, ichki sezish orqali. O'shaning uchun hamma gap bizni hisimizda, his tuyg'uyimizda. Siz o'sha nafrat his tuyg'ularini sevgi his tuyg'usiga o'zgartirsangiz, almashtirsangiz, atrofingizda hamma shunaqa sevgi his tuyg'ularini ko'rasiz. Kommentariyalarni kutib qolaman. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, bemalol mana shu video ostida savolinglarni berishinglar mumkin.